الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bugün kelgan dersimiz bo'lsa Al-Allama As-Sayyid Muhammad ibn Alawi Al-Maliki Al-Hasani rahimahullah yazgan Al-Qavaidul Asasiyah fi Ulumil Qur'an namliq Al-Itqan degan Allama Suyuti rahimahullah yazgan Ulumul Qur'an haqida yazgan cho'ng ajimli kitobniki zubdisi, qaymiqi, javhiri bo'lgan, talanmisi bo'lgan, qisqartilmisi bo'lgan bunu kitobniki Kayfiyatul Qira'a degan babuga kelib to'xtagan edik. Shu yerdan boshlaymiz. Biz oldi bilan bu mavzuga kelishdan burun bugungi darsimizniki umumiy mazmunini bir qisqacha tushunishli qilib so'zlab o'taylik, undan keyin mavzuga kirib ketamiz. Chunki mavzu biroz ilmiy bo'lganligi uchun buni tushunish yanada o'qish boshlovchilarning tushunishi biroz bir qadar qiyin. Shuning uchun yanada o'qish boshlaganlar tushuna oladigan shaklda qilib tushuntirib o'taylik, undan keyin darsga kirib ketamiz. Bizning qiroat nusxamiz, kayfiyatul qiroat degan, ya'ni qiroat o'qish nusxasi. Ya'ni texnik mundaq chiqib aytganda qiroat qilish sur'ati. Xuddi mashinaniki mangan sur'ati, mashinada mansaq 60, 80, 100 da mangandek masalan mashinaning tezlik sur'ati, qiroatniki tezlik va ostilik sur'ati mu o'xshamaydi. Endi qiroat imomlari shu qiroatlarniki tezlik, ostilik, nuri o'tirganlik sur'atiga qarab turib 3 dona holatni bekitishgan. Endi uni ozdin hisoblaydigan bo'lsak, buniki cheki yo'q. Tez ostilikning. Xuddi masalan hozir rangga qaraydigan bo'lsak, masalan qizil rang desak, masalan qizil rang, qap qizil rang, normal qizil, ol rang masalan biz ko'zimizda 3 xil rangni farq eta olamiz. Lekin kompyuterga soladigan bo'lsa 20-30 xil qizil rangni ko'rsatib beradi bizga masalan. Hammasi qizil. Biz shu bir ozdan farqlantirib, buni yolg'iz ko'z bilan ko'rmaymiz bu rangni. Ammo bizniki yolg'iz ko'z bilan ko'radigan farqlanadigan rangimiz ya 2 ya 3. Masalan bir rangda. Ya qiniq, sus, o'tiral masalan. Xuddi shuningdek bu qiroatni biz farqlantiradigan qiroatni normal shaklda 3 xil. Undan qolganini shu 3 xilniki hukmiga kirgizamiz. Endi bu 3 xil qiroatning biri at-tahqiq. Yani en asta şekil. En asta okunadigan şekli. Surat cihatdan asta okunadigan şekli. Buniki ikincisi el-hadr. En tez okunadigan şekli. Yani qiraatniki şu şeriat yol oturup qo'ygan, ruxsat qilingan tez okunadigan şekli. Yani bunu da tezlab ketgani bu nima qiraat imomlari buni yo'l qo'ymagan. Lekin qiroat imomlar yo'l qo'ygan eng tez shakli al-hadr deb ataladi. Üçüncüsü şu tahqiq bilan hadini o'tirishdiki at-tadvir. Tadvir deb ataladi, o'tirhal o'qish shakli. Ya'ni o'tirhal tezlik shakli. Bir asta o'qish, yana bir o'tirhal o'qish, yana bir tez o'qish. Mana. Endi bu asta o'qish deganimiz, ya'ni qiroatlarni hamma harflarni joyida chiqarib andın. Onu keyin joyida chiqarganning dardida o qiroatlarni andaq masalan iliblarga masalan zavarni suzib, uni ilib paydo qo'ymay, pashni suzib vo paydo qo'ymay, zirni suzib, uni yo'q yani paydo qo'ymay, balki masalan alhamdu da olsa alhamdu ona alhamdu desa bo'lmaydi. Masalan na'budu da olsa na'budu deb so'si bo'lmaydi. Masalan bismillah da olsa bismillah desa bo'lmaydi. Ya'ni so'zganning dardida ya yo'q narsalarni qetib qo'ysa bo'lmaydi, lekin hammasini o'lchamlik, o'ziniki haqqini ado qilib, oldirmasdan tartil bilan o'qiganni nima deb ataladi? Tahqiq deb ataladi. Yana bir askarlikka tegishli bo'lgan ish at-tartil.
Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de verettilil Kur'an'e tertila dedi. Kur'an'ın tertili bilen okun dedi. Bu emir mutlak. Yani Kur'an'ı üç xil halatda, yani tahqiq bilen okuganda, tedvir bilen okuganda, hadir bilen okuganda okşaş tertili bilen okuş gerek. Tertili bilen okuş ne? Ali radıyallahu anh tefsir kılıp, yani Kur'an-ı Kerim'deki tohtaş uğurlarını biliş ve harflerini tecvid bilen çıkarış. Harflerinin hem mahrajlarını ornadan çıkarış. Dep etken. Yani demek biz en aslı okuyduğun şekilde okuyla, ya ki normal okuyduğun şekilde okuyla, ya ki tez okuyduğun şekilde okuyla tecvid, yani tertil bilen okuştan müstesna bulanmayımız. Şoğun tertil bilen okuş gerek. Yani kıraat muratteler degen, yani üç xil haletlerimiz ölçügen bir süpet kıraatdaki okuşunda okuluşku tegi çıkıp boğan süpeti atılır. Mana bugünkü dersimizdeki asası mezmunu bu. Hem mesela hadir degende tez okuğanın derdi mesela bir harfni yiviliş mesela, harflerini yiviliş. Tez okuğanın derdi de bazen harflerini çıkamazsın, yevelip okuş mesela. En'amte aleyhim gayril mesela, en'amte aleyhim de mesela. Tez okuğanın derdi en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin de bir şey ki en'amte aleyhim deki aynı taşlap koyun mesela. Yiviliş. Tez okuğanın derdi de birbirine kigizü etmezsin. Kigizü etmeyen halata tez okuş. Hem de bunu ben qarilarniki meşhur qarilarning qiraatidan her bir qiraatga 3 xil qiraatniki her biriga qiraatlarni tanlab qo'ydim. Masalan, Al-Husari, Şeyh Al-Husari masalan at-tahqiq degan, yani eng asli o'qilgan tahqiq degan qiraatga udul kirdi. Yani masalan sanat oladigan, sanat beradigan ustozlar Madina haramda masalan talibning sanat icazı bilip açacakta, sanat alacakta okuduğun şekil aldırma okuduğun. Bismillahirrahmanirrahim. Her bir harfini bir sıfırını acıtıp aldırma okuş mesela. Onu gelidin hem de o tedvir diyen oturhal süratke mesela Menşavi, Şeyh Menşavi'nin kıraati nahit udul keledi. Bu normalde getkenden normalde alimler nimalarmi cek kullanıldı bunu mescidde imamlarım cek okuydu mesela. Bu buna ait yakınlık bir şekilde mesela. Bismillahirrahmanirrahim mesela. Hem de ma hadir diyen şu hadirge mesela Şeyh Şureym'den mesela. Şeyh Mahir el-Muaygeli mesela Mekke haramının imamlarından. Bunlar devamlı hadirge okuydu mesela. Yani harflerini yuvamagan halda, tecvid bilen çıkagan halda, tertilge raay kılgan halda okuydu, lekin tiz okuyuldu. Suzulgan metlerini mi anda iki metlen, kasır degen metlen okuyuldu. Mana bu şundak. Hem de bugünkü dersimizde umumi mezmunu mu şu? Hem de biz dersindeki mezmunu kelip giteydi. Keyfiyatul kıra'a, kıraatniki nuskıları. Yani tizlik süretteki, tiz aslı okuş cihetin ki kıraatniki kısımları. Lil kıraati thalathu keyfiyat. Kıraatının 3 xil nuskusu var. Yani kıraat kandak okuludu degende kıraat 3 xil yusunda okuludu. Yığıncaqlab ekegende. İhdaha, bu 3 nuskunun biri bolsa at-tahqiq. Tahqiq. Ve huve tahqiq degende nima desa? Ve huve i'ta'u kulli harfin haqqahu. Yani her bir harfga şu harfning haqqini berib o'qishni deb ataladi. Tugmada tahqiq degan her bir harfga haqqini bilish. Yani demek ki her bir harfni o'ziniki chiqaradigan maxrajidan chiqarish. Harflarni masalan sinni sin degan yerdan sadni sin yoki ta'ni ta deb buni almashtirmay her bir harfni o'ziniki chiqadigan o'rnidan chiqarish, hamma harfning haqqini bilish. Onu kendinden hem de bu harflerin hakkını bilish deganda musannif o'zi bayon qilib beradi bizga. Min degan bayoni beradi ki min ishba'il maddi. Yani ma huwa i'ta'u kulli harfin haqqa. Her bir harfga haqqini bilish degan nima degan gap desa, masalan min ishba'il maddi. Madlani nima to'ldirib o'qish ishba'. Bu hammasi tecvid istilahları bu. Ben kısaca so'zlab bitib ketaman. Qoldi bu tafsilotini tecvid kitaplarida mesela
Tecvid kitapları tabi İbnül Cezeri rahimehullah'ın kitaplarından mesela tecvid kitapları tefsiri bayan kılanır o. Hem de bize kıskaca sözde bir tepkitimiz şöyle bes. Min işba'il med. Medlerini işba diyen doldurup okuş. Hem de medler diyen mesela Kur'an-ı Kerim'de mesela med muttasil, med munfasil. Med asli, med fer'i de bir qancha medlar var. Bir qancha med lazım deydigan. Hem de şu yani suzup okuş, suzuk belgeleri, suzuk. Yani suzup okuş belgeleri. Bu şu suzup okuş belgelerindeki orulları qarab, keliş orulları qarab bularning hükmü okşamaydı. Bazılarını suzuş vacip, bazılarını caiz mesela. Bazılarını 6 harf suzuş vacip mesela. Bazılarını 4 harf suzuş vacip mesela. Bazılarını 2 harf suzuş vacip mesela. Okşamaydı. Hem de bu şu işba diyen gap yani asasi medlerini 6 harf suzuş mesela. 6 harf kitiş, 6 harf mesela 4 harf suzuş vacip, 6 harf suzuş yaxşı deydigan medler var mesela. Med muttasil diyendek mesela İza caa diyendek mesela. Mümkün mesela veleddallin gibi med lazım mesela. Bu yüzden medlerini 6 harf suzaş diyen yani işba da batırdı. İşba yani doldurab. Ve tahkikil hamze mesela. Mesela en'amte mesela. Hamzelerini de uçuk bunda uçuk çıkırış. Diyendek müdahale. Havlen arla şekilde teshil, tahfif şekilde emez, tahkik şekilde hamzelerini uçuk çıkırış. Ve itmamil harekat. Yani hareketlerini mesela fetha, damma, kesranı, zevar, zir. Peş diyendek hareketlerini tuluk çıkırış. Mesela mesela u, i. Lakin onu tuluk çıkardığında yok ilip, yok feş, yok valan, yok yalanı kıtvasak bulmaydı. Lakin aşk katmagan halde tuluk çıkırış. Ve i'timadul izhari ve teşdidat. Mesela izharını i'timad kılış dengep yani onu kamil tuluk çıkırış. Mesela halakakum ve ma ta'malun. Mesela izhar diyen mesela nun, mim sakinlerini mesela ihfa mim sakin bulmayan ahvalsıda izhar bulanda uçuk izhar kılış. Anladın? Mesela halakakum de mesela. Anladın? Halakakum demestik. Ama ihfa mim sakinlik kendin ba harfi kap kalan çağda o çağda ateynakum bi de mesela ba harflerin kandı biraz ihfa mim sakin çıkarmaz. Ama onda halet bulmağında izharlan tuluk izhar kılıp mesela okuş. Ve teşdidat mesela. Teşdidatlar mesela inna mesela. Anladın? Emme demiş hem de uçuk izhar kılıp okuş mesela. Ve beyanul hurufi ve tefkikiha. Her bir harfine uçuk beyan kılıp okuş. Anladın? Anda yep okumaslık. Yep okumaslık. Valla kılıp tepki etmezlik. Ve tefkikiha. Her bir harflerini birbirine acıtıp okuş. Ey tefkikini takıma şerhlep dağıtıdı. Ve ihracu ba'diha min ba'd. Harflerinin ba'sini acıtıp çıkarıp okuş. Kanda kılıp ise bis sekti ve tertili ve tuada. Yani harflerini kanda çıkarıp birisinden çıkarıp okuydu ise bis sekt. Diyen sekti ölen mesela. Yani azgın içinden tutup bileşilen. Ve tertil diyen gep tertil kaidesi ölen yani ben tertil diyen düşündüm. Tertil diyen tecvid bilen okuş yani bilge tohtaydığı uğurlarını biliş. Ve tuada diyen aldırmaz kılan. Yani bu şu yukarı değil gençler hemmene sekt diyen gep her bir harfin arasında küçük yine azgın tohtaşılan da üzvet mi gidek kıraat kesecek gücü gidek derece demez. Tertil bilen, tecvid bilen ve tohtaydığı uğurlarını bilip tohtaş mesela. Ve tuada diyen aldırmaz kılan, aldırıştığına rahat okuş mesela. Bu şunda halet ile harflerini birbirinden çıkarıp okuş. Mesela Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim. Mesela küçük ama az harflerin arasında hudda bir küçük fark var sekti vardı gidelim. Ameliyat sekti yok.
Lekin Peygamber Aleyhisselam'ın kıraatı şundaq idi. Ayşe anamız deydi ki Peygamber Aleyhisselam'ın biz kıraatını sanıyalattık. Eğer sanayalacak her bir harflerini sanıyalattık deydi. Yani tahkik kıraat, bu tahkik derecesi en asıl okuduğun kamil derecesi Resulullah'ın kıraatı. Yani anlayan adam mənisini rahat bimalan ayetinin mənisini tedebbür qilib tushunalıydı ve harflerini sanıyalaydı. Hem ve mulahazatul caizi minel vukufi bila qasrin ve la ihtilas. Hem de toxtaş caiz bo'lgan yerlarni muloyiza qilib o'qish. Yani toxtaydigan yerlarni bilish tartibini tafsir qilyotdi. Bila qasr, qasrsiz. Hem de biz qiraatda bila qasrin ve la ihtilas. Qasr ve ihtilas deb ikki qoida bor. Qasr degan qanday yerdesi? Qasr degan masalan matniki qarama-qarshi masalan. Mat degan en tüyünü işkidin yukarısı 6 harf için suzuş dedik mi? Qasr degan şu med harf gelse, huruful med gelse, bu mesela huruful med degan 3 tane vav, elif, ya harfler mesela. Bu harf gelse fakat aş harfin üzüge gana yabirib şunu olan tutab qilish. Yani mesela bima mesela inna anzalna mesela bir şeydeki nunda elif ba, med ba. Bu metnin kendinde hamza var. Med munfasil ba. Lakin bu şundaki bu şu metni sozmasdan bakatlam iki harf üzünki çünkü inna degan nunda bir harf, elif bir harf, iki harf oldu mu? Şu iki harfin hakkını lan verip onu sozmayla o'qib ketishni qasr deb ataladi. Ma tahqiq qiraatda qasr yo'q. Tahqiq qiraatda anda sozmay o'qib ketsa bo'lmaydi. Sozmay o'qish, qasr bilan o'qish joizmi, joiz emasmi? Joiz. Ammo ma tahqiqda yo'q. Tahqiq qoidasida qasr yo'q. Vala ihtilas. Ihtilas degan desa bir harfniki 3 dan 2 qismini chiqarib bir qismini chiqarmaslik. Bir harfni 3 dan 2 qismini chiqarib bir qismini chiqarmaslik. Masalan ya'murukum deganda ra harfi bir şeyde ihtilas bo'lmaydi. Mesela normal o'qiganda asli bu mim bilan ra'ning farqi yo'q. Lekin ihtilas bilan o'qiydigan gap hamda. Ba'zi yerda yani kapchilab ilib olish degan gap, o'g'ilib olish, tiqib olish degan gap ihtilas degan. Lekin yani bir harfning 3 dan 2 qismini chiqarib bir qismini chiqarmaslik. Bu xato emas. Normal qiraat ihtilas bilan o'qiymiz mesela. Ya'murukum mesela. Bir şeydeki nima qaraydigan bo'lsak, ra harfi mim harfini qisqa o'qiladi. Bu ikkisi o'xshash, ikkisi mat yo'q. O'xshash. Lekin og'zimizni talaffuz qilish jihatda ya'murukum. Mush ihtilos deb ataladi. Lekin ma tahqiq qiraat yo'q. Ya'murukum deb bunda o'xshash o'qiladi. Tahqiq qiraatda ihtilos yo'q. Vela iskana muharrak yani hareketlik bo'lgan harfni sakin qilmasdan. Vela idgamihi. Mesela elhamdülillah degan elhamdülillahi rabbil alamin deb elhamdülillah deb mesela lamning hareketini sakin qilib elhamdülillah desek bo'lmaydi. Vela idgamuhu mesela hareketlik oyatni yoki sakin ayetni nimaga bir harekatga tiqib o'tib idg'om qiladi mesela valaqad taba mesela valaqad taba deb dalni chiqarib o'qish kerak mesela dal harfini talaffuz qilib uning keyin tagida nimani qop bilan tani biz kuzatib o'tiradigan yap kelsak bo'lmaydi idg'om qilib olsak. Mesela tahqiq degan bu shundoq hamma harflarni bir-birlab chiqarish bilan aldırmaslık bilen teltilge raya kılış bilen okuludu. Ve huve yekunu bir riyadatil elsuni ve tekvimil elfaz. Hem de bu tahkik tillani çenik duruş bilen mesela Arap dili harflerine tillani çenik duruş bilen ve sözlüklerini tekvimde toğulaş, ruslaş bilen vücutqa çıkıdı. Ve yustahabbul ahzu bihi alel muteallimin. Hem de yanında kıraat öğrengenlerge muş tahkik boyunca öğreniş nima mustahab. Hem de bu kimler için yaxşı dese mesela cuma namazlarında, taravih namazlarında hadir degan ama tiz süratli o'qish mesela. Bu mustahab mesela. Çünkü
imamning kenida nurg'ulg'an yosh, qari, hojatmand kishilar bo'ladi. Shularni ko'zda tutib masalan. Yolg'iz namoz o'qiganda bomdod namozlarida masalan, yolg'iz masalan kecha qiyomlarda bomdod namozini jamoatlar o'qiymiz masjidda. Kecha qiyomlarda masalan yolg'iz o'qigan vaqtda tahqiq bilan o'qish mustahab tabiiyki. Ammo bomdod namozlarida masalan odamlar vuzu bilan tinchaydigan nihoyatda aktiv holatda masalan nima qira'atlar o'qisa yaxshi bo'ladi masalan. Tadvir, o'tirhal suratlar masalan. Endi yangidan qira'at o'qishni o'rganuvchilarga mollamning bismillahda hadrini o'rgatib qo'ysak bo'lmaydi, tiz suratni. Bularga asli suratda boshlashimiz kerak. Chunki bularning tillari ig'ir. Yana birga dastlabda asli o'rgansa, keyin tiz o'qiy oladi. Ammo dastlabda tiz o'rganib qolgan odam keyin asli o'qolmay qoladi. Shuning uchun yangi o'qish o'rganuvchilar, yangi Qur'on o'qishni o'rganuvchilarga tahqiq nusxasi bo'yicha o'rgatish va ularning tahqiq shakli bo'yicha o'rganishi mustahab, yaxshi deb qaraladi. Endi ta'qib yangi o'qish o'rgangan odam asli o'qidim deb hijlab o'qigandek min g'ayri an yatajawaza fihi ila hadd al-ifrat bi tawlid al-huruf min al-harakat. Harakatlardan harflarni tug'ildirib chiqib, ifrotniki darajasiga olib qo'ydigan darajada emas endi. Masalan, yanada ajilab o'qiydigan masalan Alhamdulillahi Rabbil alamin. Bunda o'qish bo'lmaydi aslında. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Bunda şekilde o'qish kerak. Yani harflarni chiqadimdab ilibdan fathadan zivardan ilib tug'ildirsak bo'lmaydi. Fashdan vav tug'ildirsak bo'lmaydi. Zirdan ya tug'ildirib qo'ysak bo'lmaydi. Buni tamtid deb ataladi. Tamtid deb bir atalishi. Yani tamtid bilan o'qish bo'lmaydi. Va tahqiq bilan o'qidim deb tamtid qilib olsak bo'lmaydi. Masalan, va takrirur ra'at masalan, ra harflarini takrar chiqarib masalan ar deb bak ra'ni chiqardim deb ra harflarini bunday tekrar qilib nima o'zgartib olsak, endi bo'lmaydi. Va tahriki sawakin masalan, sakinlarga harakat berib masalan, sakin alhamdu lillah deb masalan, mimdagi sakinga harakat berib alhamdu desak bo'lmaydi. Va tatnin an-nunat bil mubalaghati fil ghunnat. Endi tatnin degan gap asli g'ingshish degan gap. Chivinning g'o'ldigan ovozini, ya g'ingshigan ovozini tatnin deydi, tannayatun deydi. Endi bu tatnin, ya'ni g'unna, arab tilidagi anna, inna degandek g'unnalarni tatnin qilib anna innalloh deb yo'qyadan g'ingshib, unuga bir tangpung bo'lgan ovozni chiqarmay, igiz pas ovoz chiqarish, g'unnani qattiq chiqarib innalloha va malaikatahu deb mudoq bu durust bo'lmaydi. Mudoq qilsa bo'lmaydi. Balki buni innalloha va malaikatahu masalan bunda şekilde o'qish kerak. Kama qala Hamza masalan, Hamza qiraat imomlaridan biri boshidagi darsda so'zlab o'tgandek, Hamza li ba'di man sami'ahu yubalighu fi zalik. Yani bu şu g'unnilarda masalan bunda harflarni tamtid qilishda chekidan oshirib o'tgan odamlarga, shunda o'qigan odamlarni anglab bunda degan edi. Ama alimta anna ma fawqal bayadi baras? Sen oqning tufsida Allohning borligini bilmamsan. Yani Allah degan gap oq kesal. Yani oqning ustida oq kesal borligini bilmamsan. Yani bir narsa oq bo'lsa chiroyli bo'ladi, lekin oqning utepkasining bo'ladi, oq kesalga aylanib qoladi. Oq kesal chiroyli qilamdi, chiroyli qolmaydi. Xuddi shuningdek va ma fawqal ju'udati qatat. Yani chash normal qilish, normal budurlikdan eshib ketsa, gidirmach, shu qattiq budurlab qoladi. Qarvoyning qallasidek masalan. Buni bilmamsan. Endi demakchi o'g'lim misol keltirmoqchi maqsadiga. Maqsadim va ma fawqal qira'ati laysa bi qira'a. Qiraat tajvid bilan to'g'ri shaklda o'qish. Qiraatdan eshib ketgan narsa qiraat emas u.
qattiq kamil o'qidim deb so'zmaydigan yani so'zab chiqolmaydigan harfni chiqarib ondan har bir g'unnilarni nima tatnin qilib tamtid qilib onda ralarni takror qilib unda o'qib o'tirsa bu tajvid olmaydi, bu qiroat emas bu deb qiroat imomlarini Hamza shunday degan edi. Shuning uchun buni bek diqqat qilishimiz kerak. Endi biz demak xulosatul kalom ya'ni bu bizniki tahqiq degan qiroatimiz qanday emas, ya'ni san'at bilish, san'at elish, san'at bilish maydonlarga holatlariga. Undan keyin yangi o'qish boshlagan o'quvchilarga o'rgatishda bu shunday holatlarda tahqiq nihoyatda afzal ham Rasulullohning qiroati. Harflarni sanog'idek, hamma harflarni ayirib sanog'idek. Lekin harflarni sanoqdiq deb her bir harfni so'zlab har birini ilib vokiz qo'shib bo'lmaydi. Lekin hammani qoida bo'yicha masalan Elhamdülillahi Rabbil alamin Errahmanirrahim Maliki yevmiddin. Mana shunday şekilde. Bunun en tipik misali Şeyh Husari. Şeyh Husari'ninki şu qiraatini tinsanlar şu tahqiq degan qiraat en yaxshi holatda shakllangan. Ammo Abdulbasit masalan Abdulbasitning qiraat shakli va bu misol qiraati deymiz. Bu mu yaxshi, bu mu tahqiqning bir turi. Bizning vatan qiraati var masalan. Vatan qiraatida masalan A'udhu billahi minash şeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim. Bu müstahkik türlü keledi. Onun için mesela bizdeki Şeyh Abdülbasit'teki mesela kıraatı mesela A'udhu billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim İnnallaha ve melaiketehu yusalluna alen nebi Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ma misal qiraati mesela bu şekilde buludu. Lekin hem de en ölçemliki sanat eladigan biladigan nusxa yani Şeyh Husari'ninki o'qigan nusxasi en ölçemlik deb qaraymiz. Hem de biz ikkinchi qiroatga keldik. Hem de bu al-hadr. Aslida ikkinchisi qoida bo'yicha birincisi at-tahqiq, ikkinchisi at-tadvir, o'tiral qiroat, uchinchisi eng tez qiroat al-hadr bo'lishi kerak. Lekin biz ulamolar bizga davomli masalan Ibn al-Jaziriyninki nazmi kitobida shunday bayon qilingan dastlabda tahqiq, hadr, undan keyin tadvir. Nima ish qilsa bizga tadvirni tunishtirganda qanday tunishtiradi? Ya'ni tadvir nima tahqiq bilan hadrning orasida. Tahqiq mu emas, hadr mu emas deb. Ama bizga bilan bizga tadvirni tushundirish uchun tahqiq bilan hadrni orasida deb tushundirish uchun chuqur tahqiqni so'zlab bo'lingan, tunishtirilgan va hadrni tunishtirilgan bo'lishi kerak. Uni keyin biz tadvirni tushunamiz. Bizga hadrni so'zlamay turib tahqiq bilan hadrni orasida deb qo'ysa tadvirni bu chog'da bu ta'rif nima bo'lmay qoladi, mukammal ta'rif bo'lmay qoladi. Shuning uchun hadrni boshqa chiqib qo'ydi. Bu tartib bo'yicha dastlabda eng asli qiroat nima? التحقيق. ممكن أطرح القراءات التدوير، ممكن تز قراءات لما حدر. يعني تز مكان داب قدران بالجاب هم ست ترتيل بلا مولود. شو نسي ترتيل بلا. خوش.
الثانية كنج قراءة الحدر. حدر ديان بفتح الحاء وسكون الدال المهملتين، يعني تكسز بغان حاء وتكسز بغان دال نكي نما بفتح الحاء وسكون الدال المهملتين، تكسز بغان حانك زبر بلان تكسز بغان دالن ساكن بلان بيادك مهملتين ديان تكسز ديان جاب bunun diyen gap biyadi bizim bu çıktı yok desa bu kadimki zamandan tartib bu kitap çünkü şu İtqan degan kitapniki qisqartılması da bu. Şu İtqan degan kitap avval yazılan kitaplarda uçaqdaki yazıqlarda nima bilan masalan ha bilan xa'nın o'tirisida nima yo'q, farq yo'q. Ha'dimi çıktı yok, xa'dimi çıktı yok masalan. Daldimi çıktı yok, zaldimi çıktı yok. Bunu qanday alaydi bas tushundiganda sharhlarda yani masalan ha nima ha'ul muhmala kha'ul mu'jama dalul muhmala zalul nima mu'jama deb mundaq alaydi. Çünkü şu mu'jama degan chiqitdi degan gap, muhmala degan chiqsiz degan gap. Çünkü o vaqtlarda harflar chiqib bo'lmaganligi uchun arablar o'ziniki ravon til bilan fasohat balog'at bilan shu so'zning bosh arqalab ham mau haken, mau haken, haken, mau dalken, mau zalken deb ayriya oladi. Ve huve idracul qiraati amd xo'sh hadr deganniki o'qilishi hadr. Am buniki nimasi? Lug'at ma'nosida hadr degan gap tog'dan tushdi degan gap, tog'dan tushdi. Tog'dan tushganda so'qildab aytib tiz holatda aql ostoma aytsam o'zini tutolmay tiz holatda tushdi. Yani tizlik degan gap hamda. Tog'dan tush degan gap ya'ni tiz o'qish degan gap. Ve huve idracul qiraati ve sur'atuha ve takhfifuha bil qasr ve teskin. Hamda hadr deganimiz lekin ma istilohdagi tunishtirmasi ta'rifi idracul qira'a. Qiraatni kilgizib o'qish. Bu tahqiqning dal aksi. Tahqiqda nima degani bu? Qiraatni bir-biridan tafkik chiqarib o'qish. Ya'ni harflarni bir-biridan chiqarib o'qish. Ayib so'zlarni so'zma-so'z ayirib ayirmasan. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Mesela her bir mesela iyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Mesela her bir cümle her bir sözne sözme-söz nəhayət qısqa sekti bilan, nəhayət çandırmaydigan, qiraat təsir etdirməydigan dərəcədə sekti bilan to'xtatib o'qishni tahqiq dedik. Endi hadrda şu anda üzüş yok. Hadrda bir iki yüz olgan gap. Mesela hatta ki bazen ayetlerini mi ma'nosi tugunmagan ayetlerini mi bir iki yüz o'qishim bor buncha. Mesela A'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Mesela şu hadr mesela. Bir şeydeki ayetlerini birbiriga kiydirishga ham de yivilik deganlik emas, lekin nima birbiriga ulab o'qishdan gap. Birbiriga ulab mesela iyyaka na'budu ve iyyaka nesta'in deb o'qish deganlik emas. Ya'ni iyyaka na'budu ve iyyaka nesta'in idraj qilgan bo'ldi buni. Ve sur'atuha yani tiz o'qish, biz tiz o'qish degan gap tartib. Ve takhfifuha bil qasr. Endi matlarni masalan qiraatni qasr bilan va teskin degan sakin qilish bilan nima o'qish, takhfif bilan o'qish. Masalan qasr deganimiz tushundik endi. Masalan matlarni qasr qilib o'qish. Ya'ni matla inna anzalna desak masalan buni biz eng ozda 4 harf so'zlash vojib masalan. Lekin qasr qiraati uchun o'qiganda şikayet bilan o'qiymiz. İnna anzalnahu fi laylatil qadr ve ma adraka ma laylatul qadr deb o'qiymiz. Ya'ni nimalar qasr bilan o'qiymiz, nimalar mat bilan emas. Ve teskin bas sakin qilamiz. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Teskinga sakin qilish masalan. Vel ihtilas mesela ya'murukum mesela ya'murukum deb ya'murukum deb o'qish ketmaydi. Ya'murukum badallan o'qiymiz masalan. Masalan
مثلا تحقيق همزة تحقيق لو كان تقوم تقول قيمس أنذرتهم ده بقصة مثلا بدل لو قصة مثلا أنذرتهم تسهيل قلمس تسهيل ولا مثلا بدل ولا والمشتوش مثلا أنذرتهم ده مثلا. وإدغام الكبير مثلا إدغام كبير لو قيمس هذا بدل دقن مثلا هنا شو بس بايوس دقن دك مثلا أأنذرتهم سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم دقيقة أنذرتهم ده بوش بدل ده بطل أنذرتهم يبدل ده ما تلودو. إدغام الكبير دقن مثلا القرآن الكريم ده مثلا ما بشت تحقيق تدقق تحقيق تنمددك مثلا إما إدغام كبير وقميمس مثلا لقد تاب بكاسة لقد تاب بشكل إدغام التحقيق ده. لكن ما نمد شو مثلا لقد دخلوا مثلا قد دخلوا مثلا من لدنه يذهب بكم مثلا تيجي يعني حرف ثاني شو إدغام كبير ده بس في خوشة فوق تيجي إدغام صغير لان إدغام كبير نبقى شو من إدغام كبير كان يعني حرف ثاني نورمال خوشة ما إدغام حرف ثاني بربرجع خوشة فوق قلدغان وبنبدأ ما حذر القاعدة سمنه حذر. وتخفيف الهمزة همزة تخفيف قسم مثلا أنذرتهم ديالنا أنذر دب هاولا ألتنا أرستا بين وقش مثلا مش همسة حذر ده جائز. ونحو ذلك مما صحت به الرواية أمد قراءة إمام الدين روايات كاجن تغرب بلو كاجن شكل دوكس بلو يورد مع مراعاة إقامة الإعراب وتقويم اللفظ. إعراب لاني ترغز قراءة يقلشلان إعراب لاني يجب فاعل مفعول وقوش مثلا وتقويم اللفظ يعني هرب اللفظنا تغرو وقوش عندك لفظ لان يوا مصدق خطأ مصدق. وتمكين الحروف بدون بتر حروف المد هرب مد هرب لرني üzüet mestin harflerine temkin genge harflerge makan biliş harflerge makan biliş hem de harf metlerini mesela harf sözmüdüm de inne enzelna fi leyletil kadr yapsak bulmaydı mesela hem de makan biliş gerek harflerini orada biliş gerek mesela inne de hiç olmaz iki harf biliş gerek en az da inne enzelna fi leyletil kadr diye mesela harf metki en az da iki met hareket biliş gerek çünkü iki tane met iki harf bağını da واختلاس أكثر الحركات ينجب اختلاس يعني أباي بزدم دودك مثلا يأمركم دب بحالتن üçten iki kısmını okup bir kısmını okumaslık dedik ma ondan ma harfinin bir kısmını okup iki kısmını okuması bulmaydı mudakılsı bulmaydı ama mesela mudakılmasın diyen gep ama mudakılması gerek ondan mesela bidun betr huruful med وبدون اختلاس أكثر الحركات يعني حركات لانك كبرى قسمني حركات لانك مثلا كبرى قسمني يبكي شلون وقسم مايد وذهاب مثلا إن أنزلنا وذهاب صوت الغنة مثلا غننا آواز من إن ديانك غننا آواز نكتش مثلا إن غننا آواز yok tez okanlarda إن الله وملائكته إن الله وملائكته يصلون على النبي مثلا إن الله وملائكته دب إن الله يعني إن الله دب إن الله دب وننا أوازن يقاب كتشي والتفريط إلى غاية لا تصح بها القراءة يعني قراءة دروس بما يدغن درجة ده لما عدد زيادة شويتش تجويد دروس بما يدغن درجة ده عدد زيادة شويت بوخش مش لانه أوزي ما دروس بما يدغن لكن مش ناقم ماستن يقرق التحقيق دقان قاعدة تزرع شكل أقصى بقراءة جاهز مثلا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مثلا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين مش شكل ده الثالثة أمدي ما حضرت قراءتك مثلا شيخ ماهر المعيقلي
Mesela Şeyh Şüleym mesela. Alemdeki imamların taravıda okugan namazları Muhammed Eyyub degandek taravıda okugan namaz hemmesi bu hadil şekilde okulan buludu. Es-salise üçüncü xil şekil et-tedvir. Bu aslı tertip boyunca ikincisi. Yani avval asla onu kendin oturhal, onu kendin tiz. Ama ne için musannif bir yerde ahir getirip koydu dese çünkü ahir getirip koyuşundaki sebebi et-tedvir degen ne tedvirini tunuşturuş için neme bizge yani neme de tunuşturdu bolsa ikki makam yani tahqiq bilan hadirning o'tirishidagi bir holatda tushundirdi. Ondan keyin biz cho'qim tahqiq bilan hadirni suzab bo'lgan bo'lish kerak. Shu sababdan oldiga chiqib qoldi hadir. Bo'lmasa hadir keyinga keladi. At-tadvir. At-tadvir degan va huwa at-tawassutu bayna al-maqamayn min at-tahqiq wal hadr. Yani tadvir deganimiz tahqiq va hadirdan bo'lgan ikki maqam degan ikki o'rinning o'tirishidagi bir o'rindir. O'tirishidagi bir holat. Tedvir degan aylantirish degan gap, ya'ni aylanadi bu shu tahqiq bilan hadirni o'tirishda aylanadi. Tedvir degan. Shu sababdan tedvir deb ism qo'yilgan at-tadvir. Ya'ni o'tirhal. Nima emas? Tahqiq degan bak ostimi emas, bak tizma emas, o'tirhal. Masalan, buning misoli Şeyh Manshaviyninki mesela. Şeyh Manshaviyni o'qish masalan. Normalde haramni qiraat mesela imomlar normal namozlarda o'qigan qiraatlar masalan. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. Mana bunday normal adı. Biz bek tizmemez, bek asılmamaz. Ve huvellezî verede an ekseril a'immeti mimmen meddel munfasile. Şimdi şu et-tedvir diyen bu kıraat, yani oturhal kıraat şekli. Kıraat imamlarının köprüakidin bu tedvir halatı kelgen, okulup kelgen. Mimmen meddel munfasil, yani ben medne muttasil munfasil deb şikayet ayırıp verdim o. Medde muttasil diyen mesela İzâ câe nasrullah diyen ki. Medde munfasil diyen şu mesela Ya eyyuha di ki medde munfasil hesaplanır o. Mesela med harfleri kelip mesela ilip ya ki vav ya ki ya kelip şu sözünün üzü de Hemze gap qalsa bu med muttasil buludu. Ama hemze ilip kelip hemze nimedin kelsa şu sözün kimki sözünden kelsa bu med munfasil buludu. Ya diyecek ya eyyuha degan ki ya degan harf nidadın kin hemze. Ya eyyuha deki hemze kadıma şu med munfasil. Ama şu med munfasil ne? Nima sozsuzap o'qiganlar degan gap hamda ya töt bunu medde munfasilinde mesela töt hareket tuzaş vacip mesela. Töt hareket ya 6 hareket tuzab o'qigan lazım mesela. Bu imamlardan köpeden tedvir şekilde kelgan. Velem nima demek? Velem yablugh fihi al-ishba'. Medde munfasilni ishbaq yetkizmagan. Ishbaq yetkizmagan gap, yani 6 hareket yetkizmagan. Töt hareket qilgan gap. Ve huwa madhhabu sa'irul qurra. Bo'lsa qolgan qarilarning mazhabidir. Ve huvel muhtaru inde ekseri ehlil ada. Hem de kıraat okuyduğun qarilarniki ada ehli degan gap, yani qiraatni okuyduğun dağınlık meşhur qarilarniki en köplarniki göz qarashida tanlangan yo'l mushu nima tadvir. O'tirhal yo'l. Şeyh Manshaviyning qiraati mesela, Şeyh Uzayfi Medine haramning imomlari Şeyh Uzayfining qiraati mesela, mush hammasi tadvir qatoriga kirdi. Mush eng odamlarga ig'ir kelmaydigan ve nihayet ölçemlik hayrul umuri evsatuha da bu nihayet ölçemlik doğru bo'lgan yo'l. Allah Teala bugün hemimizge tevfik hidayet ato qilsin. Şu Allah Teala'nın kalamını şu ölçemlik şekilde o'qishga nasib qilsin. Endi bu şeyga qaraydigan bo'lsak qarindoshlar, bu yerda demisakmi deb qolgan bir gap bor. Qur'oni Karimni tahqiq emas, tadbir emas, hadirma emas şekilde o'qiymiz endi normalda. Namazda okuduğun qadımız Elhamdülillah Rabbil Alemin Rahmanir Maliki Yevmiddin Yakın ve Nestaîn. Ehdina sıratal mustaqim. Neme deganimizni uqlamaydi. Şuven qilib chiqganda g'ing'ish bilan o'qiymiz hemen. Buni ahvol qanday bo'la?
Şunun için qarindoshlar Alloh taolaning kalamini o'qiganda oz o'qisak bo'lmaydi. Alloh taolo zikr qilmaydi. Kamil o'qiyayli, o'lchamli o'qiyayli. Endi menda at-tajvidda bir qisqa bir mazmun bor ekan, buni bilib qo'shib o'taylik deyilgan bu qiyin emas. Va minal muhimmat muhim bo'lgan ishlardan tajvidul Qur'on. Qur'onni tajvid bilan o'qish. Qur'onni tajvid bilan o'qish boshqa bir nimadagi asli nimadagi masala shu 3 xil osta tahqiq, tadvir, hadr degan bu 3 xil suratning ichida hamma tajviddan o'qiladi tabiiyki. Lekin ayrim chiqib qo'ydi nemishqa buni tajviddan o'qishning intayin muhim bo'lganligi uchun. Har uchun holatda tajvidsiz o'qisa bo'lmaydiganligi uchun. Buni yana bir tartibmi deb qo'yamiz. Minal muhimmati tajvidul Qur'on. Qur'oni Karimni tajviddan o'qish muhim bo'lgan ishlarning biri. Faqat afradahu jamoatun kathirun. Endi shu Qur'oni Karimning tajvidi haqida nurg'unlagan jamoatlar kitob yozgan. Masalan, ulardan Abu Amr Dani va undan boshqa. Va Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu annahu qal javvidul Qur'on. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mavqif holati bilan deganki, nima degan? Javvidul Qur'on. Qur'oni Karimni tajvid bilan o'qinglar degan Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu. Qala qiraat imomlar dediki, at-tajvidu hilyatul qira'a. Tajvid degan qiroatning zinnatidir. Bu tajvid degan nima desa, va huwa i'ta'ul hurufi huquqaha va tartibaha. Harflarga haqlarini bilish, tartibini bilish degan bo'ldi. Va raddul harfi ila makhrajihi va aslihi. Harfni o'ziniki makhraj chiqadigan o'rniga va asliga qaytarish degan bo'ldi. Va taltifun nutqi bihi ala kamal hay'atihi. Har bir harfni chiqarganda inchkilik bilan, chiroyli shaklda, nozuk bilan ala kamal hay'ati degan o'ziniki to'liq qayt bilan chiqarish. Qo'pollik bilan chiqamas qilib, qo'pollik bilan adam quloq yoqmaydigan shaklda emas, chiroyli shaklda chiqarish. Min g'ayri israfin va la ta'assub degan isrof qilib o'tmay, zayo qilib o'tmay va la ta'assub degan haddidan oshib o'tmay, normal holatda. Va la ifrotin va la takalluf degan gap, ifrot degan gap haddidan oshib o'tmay va la takalluf ketmay, hammasi bir ma'noda. Va ila zalika ashara sallallohu alayhi vasallam bi qawli Payg'ambar alayhisalom o'ziniki tuandagi qavlida shuni ishora qilgan edi. Man ahabba an yaqra al-Qur'ana gaddan kama unzil. Har qanday odam Qur'oni Karimni tushirilgan paytda o'qiyman desa, Qur'oni Karimni tushirilgan paytda o'qiyman desa, endi gaddan degan gap, endi asli gaddan degan gap tari degan gap, tozicha yangi. Har qanday yangi meva, masalan, yangi go'sht, yangi biliq degandek masalan, yangi narsani o'zgarmagan, shu paytda turgan narsani gaddan deydi. Ya Qur'oni Karim tushirilgan paytda, o'zgarib ketmagan paytda o'qiyman desa, o'qishni yaxshi ko'rsa, فليقرأه على قراءة ابن عبد. Abdning o'g'lining qiraati bo'yicha o'qisin dedi. Ya'ni Ibn Mas'ud, ya'ni Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam Ibn Mas'ud radhiyallohu anhuni demoqchi edi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu nima dedi? Javvidul Qur'on, Qur'oni Karimni tajviddan o'qinglar dedi. Va kana radhiyallohu anhu, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu u'tiya hazzan aziman fi tajvidil Qur'on. Qur'oni Karimni tajvid bilan o'qishda intayin katta, büyük bir nisibini berilgan edi. Bak ajoyib tajvid bilan o'qitdi. Va la shakka anna al-ummata iniki shaksiz, hech shubhasiz ummat kama hum mutaabbiduna bi fahmi maani al-Qur'on va iqamati hududihi. Ummat Qur'on Karimning ma'nilarini tushunish bilan va Qur'on Karimning hadlarini turg'izish bilan ibodat qiluvchi hisoblangandek, hum mutaabbidun, ular ham Qur'on Karimning lafzlarini to'g'rilash va iqamati hurufihi ala sifatil mutalaqqat min a'immatil qurra alladina talaqqahu bi asanidihim an shuyukhihim ila rasulillah. Yani ularniki Rasulullah şeyhlerinden Rasulullah'a yetken senetlere bilen ügünüp ağan kıraat imamlarından kelgen ağzak elingan muş sıfat boyunca Kur'an-ı Kerim'nin harflerini okuş, ada kılışının üzümü nima ibadet kılganlık hesaplanıdır. Hiç şüphesiz. Fakat addel ulema'u el-kıraate bi gayri tecvidin lahnen. Alimler tecvidsiz okulan kıraatini lahan deb atadı, yani hatalık, tecvidi hatalık deb atagan edi. Demek Kur'an-ı Kerim'de mi Allah Teala nima degan? Vellezine amenu yetlunehu hakka tilavet. Asif ya. Ellezine ateynahumul kitaba yetlunehu hakka tilaveti degan ayet. Yani biz ular kitap demegenler o kitabını hakiki ravishda tilovat qiladi degan. Bunun tefsirini bazı müfessirler de tefsir qilgan. Yani kema unzil. Xuddi tushirilgandek, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tushirilgandek tilovat qiladi.
bu qar deb Alloh taolo damlagan hamda ular. Ularga yu'minuna bi. Qur'onga ishonadiganlar ashular deb, ya'ni bular bo'lsa, xuddi Rasulullah'niki sanadi bilan, yani sanat bilan Rasululloh ularga sanat bilan Qur'oni Karimni shunda o'qib, Rasululloh xuddi qanday o'qigan bo'lsa, shunda o'qigan gap. Chunki masalan Rasulullohning sahoba oladi og'zaki. Sahobadan tabiin oladi, tabiindan tabiin shunda hozir qadar shunda ulashgan sanadi var masalan Huzayfi masalan İbrahim el-Akhdar masalan bunda meşhur qarilar var masalan ayda Rasulullah'ın sanadi uluşadigan ayda sanatni uluşadigan qarilardan elishning o'zi bu eng katta ibodatning eng kattasi dinlashlik eng muhim bo'lgan majburiyatlarning birisi Alloh taolaning kalamini xuddi Alloh taolo degandek o'qish anladın bunun ulug' ibodati yo'q والقرآن له أحكام تجويدية مشروعة نص عليها القراء. القرآن الكريم مشروع بوغان يولو قيلغان تجويدي أحكامlar var. Onunla qiraat imamları uç aşkar nas keltirgan, yani uç aşkar bayanatlarını bergen. Kema rawas salafu, mesela salaf Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet qilgandek birmuncha nimalar var, uniki qoida prinsiplar var. Peygamber Aleyhisselam'dan kelgan, sahabalardan kelgan. Ve muhalifuha fasiqun. Hem de bu tecvid ahkamlarına karşı kılgıcı fasıktır. Kale İbnül Cezeri. İbnül Cezeri rahimahullah üzerindeki beyti diyen ki vel ahzu bit tecvidi hatmun lazimun men lem yücevvidil Kur'ane athimu li'ennehu bihil ilahu enzela ve hâkeza minhu ileyna vesala. Tecvid ne eliş? Yani Kur'an-ı Kerim'in tecvidlerini okuş. Hatmun lazimun diye vaciptur, lazımdır. Men lem yücevvidil Kur'ane athimu. Kur'an-ı Kerim'de tecvid bilen okumayan adam günahkardır. Nimada ise li'ennehu bihil ilahu enzela. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de muşu şekilde, muşu tecvid bilen muşu şekilde Allah Teala çördü ona ve hakeza minhu ileyna vesala. Bizge Allah Teala'nın mucna aleti yetip geldi o. Allah Teala Cibril Aleyhisselam şunda dep verdi. Cibril Aleyhisselam Peygamber Aleyhisselam şunda dep verdi. Peygamber Aleyhisselam sahabelik şunda dep verdi. Biz mi şunda okuşumuz gerek? Demiş özgertimiz o ne? Demek muşu şiirinin üzümü İbnül Cezeri rahimahullah Allah bize rahmet olsun. Kur'an-ı Kerim'de tecvid bilen okuşunun intayin muhim ikenliği bir delildir. Şuna bugünden itibaren bu anlayan kırındaşlarımız Kur'an-ı Kerim'de tecvid bilen okuş ne? Bu tahkik bilen, bulanması tedbir bilen, bulanması hadil şekilde olsun okuşunu ügensek Allah Teala hemimizge özünün kelimesine hakkını bilip yetluna ve hakka tilaveti ediken şu bendilerini kılsın ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ve sellem ala khayr halkı seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain bi rahmetke ya erhamer rahimin.